MX 140. Birinchi ishlari ideal holatda. Hamma narsasi ishlaydi. Mana balonlar hali yangi holatda. Hech qancha ham ishlamagan. Yiliga keladigan bo'lsak, yili 2004-yil. Buni hech qanaqa motorda, korobkada ishi yo'q, hamma narsasi cho'tki. Ishlashlariga javob. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon raqamiga telefon qilsa, kelishib qolganini gaplashib olamiz. Yurgizib ko'rsatib beramiz. Yana bittasi bor. Men hamma joyi yaxshi. Bunaqasi qiziq bo'lsa, kelishib gaplashib olamiz. Ikkalasi ham holat ideal holatda.